Olmaliq kon metallurgiya kombinati iste'mol mollari ishlab chiqarish boshqarmasi tarkibiga kiruvchi tikuv sexi 20 yildan ortiqroq vaqt davomida xodimlar uchun ish kiyimlarini tikish bilan shug'ullanib keladi. Sexning asosiy xom ashyosi bu mahalliy korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan matolar va boshqa muhim buyumlardir. Barcha mahsulotlar zamonaviy uskunalarda ishlab chiqariladi. Har bir buyurtmaning eng yuqori sifat standartlariga muvofiqligi tekshiriladi. Ishlab chiqarilgan maxsus kiyimlar xodimlarni sovuq, shamol, yomg'ir va olov ta'siridan ishonchli himoya qilib, bardoshliligi va qulayligi bilan ajralib turadi. Seximizda asosan kombinat ishchi xodimlari uchun maxsus ishchi kiyimlar ishlab chiqaramiz. Bundan tashqari qo'lqoplar, bosh kiyimlar ishlab chiqaramiz. Keyin bog'chalar, lagerlar uchun pastelli komplektlar ishlab chiqaramiz. Boshqarmaning tikuv sexida faqat o'z sohasining ustalari faoliyat olib borib, ular oldiga qo'yilgan vazifalarni sidqidildan bajarib kelishmoqda. Olmaliq metallurgiya kombinat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining havo tomchi kasalliklari va yangi turdagi koronavirus tarqalishining oldini olish to'g'risidagi 00125 sonli buyrug'iga binoan hamda hukumatimizda COVID-19 virusi tarqalishining oldini olish bo'yicha tasdiqlangan chora-tadbirlar rejasiga muvofiq qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, kombinat ishchi xodimlarining salomatligi va xavfsizligini ta'minlash maqsadida iste'mol mollari ishlab chiqarish boshqarmasining tikuv sexi oldiga tibbiy niqoblar tikish vazifasi qo'yilgan. Hozirda kombinatimiz rahbariyat tomonidan berilgan vazifaga ko'ra ishlab chiqarayotgan mahsulotimiz tibbiyot niqoblari bo'lib, bugundan ish boshladik. Bir kunlik planimiz hozircha 5000 ta ishlab chiqarish. Hujjatga ko'ra, kombinatning barcha korxona va bo'linmalari iste'mol mollari ishlab chiqarish boshqarmasi tikuv sexida ishlab chiqarilayotgan va har 3 soatda almashtirib turilishi nazarda tutilgan niqoblar bilan ta'minlanishi belgilangan. Bugungi kunda buyurtmalar hajmining o'sishiga qaramasdan sex mutaxassislari belgilangan vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishga va yaqinlashib kelayotgan ulug' ayyom Navruz olamni ko'tarinki ruhda qarshi olishga hozirlik ko'rishmoqda.